oyna o'z kanali hozirgi kunimizdagi odamlarni ichida urf bo'layotgan ishlardan bittasi odamlarni demak o'sha moshinalarni rasmga olib jo'natishlik bu to'g'risida gapiradigan domlalarimizni manimcha hammalari deyarli gapirib bo'lishdi biz bularni gapini takror qilmoqchi emasmiz faqat shu e, ishni qilayotgan ba'zi insonlarni bir narsaga chaqirib qo'ymoqchimiz birodar azizlar juma kuni bir birodarimiz oldingi jumada bilasizlar стоянка tor yo'limiz tor mana shu masjid oldiga bir moshina qo'yib ketganlar shu moshinani masjidda namoz o'qimasdan poylab yurib syomka qilib olib oliborib jarimaga berilyapti yetti yuz ming so'mmi jarima bo'lar ekan shundan o'n foizini shu odamlar olar ekan ya'ni shu ishni qilib turganlar endi shu yerda bir o'rinli savol paydo bo'ladi ba'zi bir kishilar chiqdiki hop bu ishni qilayotgan ish bu nima shariatga xilof nima shariatga xilof bu ayb ish qilyapibdiku ayb ish qilgandan keyin buni rasmga olish kerak ha bu yerda bitta xilofli narsa bor birodarlar o'sha ishni qilayotganlar bu telefonni ko'tarib rasmlarga olib yurayotganlar xolis ollohni roziligi uchun haqsiz harakat qiladimi bir so'm olmasdan harakat qiladimi jarima qilishlik bugun paydo bo'ldimi bundan oldin ham jarima qilayotganlar bormidi o'sha paytda nimaga shu odamlar yo'q edi nega telefonni ko'tarib xolis ollohni roziligi uchun o'sha musulmon odam xato qilayotgan ekan shuni tartibga chaqirib qo'yishlik uchun rasmga olib nega jo'natmagan e, hozir ham birodarlar o'sha o'n foizli pulni aytmasa bironta odam shu şu ish bilan shug'ullanmaydi lekin aksariyat mana shu ishni qilib yurgan odamlar ana shu pul uchun harakat qilyapti qo'pol qilib aytganda pul uchun musulmonlarni sotayapibi endi shunaqa yuradigan azizlarimiz hozir tashqarida yurishgan bo'lsa kerak ularni maqsadi shu faqat pul ekan ey birodarlar hech bo'lmagan shu masjidga kelganlarni o'z holiga qo'yinglar endi allohni roziligi uchun ibodat qilishlik uchun kelayotgan odamlarni o'z holiga qo'yinglar musulmonlarni jarimaga tortib musulmonlarni ustidan pul haq olaman deyotganlar bir aqlan o'ylab ko'rishlik keraku o'sha rasmga olayotgan videoga olayotgan otangiz to'xtash mumkin bo'lmagan joyda mazasi bo'lmay to'xtab qoldi videoga olib jo'natasizmi o'zi otangizni keliningizni ko'zi yoriydigan bo'lib qoldi raddomga chiqish kerak tug'ruqxonaga bosib ketyapsiz qizilga to'xtamadingiz akangizni olasizmi syomkaga olib jo'natasizmi shu pulga qilmaydi shu ishni ikki dunyoda qilmaydi shu ishni lekin boshqa musulmonlarni boshiga shu musibat kelganda shundan foydalanib pul topayotganlar bor birodarlar ko'zimizni ochaylik allohdan qo'rqishlik kerak bu faqat musulmonchilik gapda og'izda qolib amalda hech narsa bo'lmaydigan bir zamon kelib qoldiku gap faqat og'izdada amal ham ko'raylik bunda qani desangiz ko'rsatadigan odam yo'q lekin gapga botirmiz gapimiz zo'r so'zimiz o'tkir gapiraveramiz lekin amalda hech narsa yo'q a birodarlar endi amalga ham o'taylik musulmon musulmonni rioyasini qilsin endi ollohdan qo'rqsin mana shu narsalarga biroz e'tiborliroq bo'laylik allohdan qo'rqinglar shu masjidga kelganlarni rasmga shular chiqib turing moshinasini oldiga jumadan keyin shunaqa xato qilibsiz o'n ming so'm pul berivoing esa sizga yigirma ming so'm pul bera ldi shu odama uni olib jo'natib ovora qilib odamlarni asabini buzish nima keragi bor shunga muhtojmisiz chiqib turing shu mashinani oldiga sizni haligi rasmga olib xiyonatlik qilib shuni videoga olib jo'natayotganingizda shu eshikda turib o'sha haligi odamni oldiga keli shunaqa ayb qilib qo'yibsiz shunga bir chiqarganingizni bering desa shu indamasan sizni qo'lingizga ellik ming so'm yuz ming so'm pul berib ketadi musulmonlar bunaqa bo'lmaymiza endi birodarlar oyna o'z kanali mo'min ma mo'minning ma oynasidir oyna